Ben sizlere Toshkent viloyati Zangiota rayonu şunday İbn Sino postdan 1 kilometre kirganda zor mahallada mana 5 sotli xonadon sotilyapti. Sotligini 20 mingdan berib yuboraman deyapti. Olib qolinglar. Fasad 10 metr, unaqasi 50 metr. Yana kelib bemalol pastdagi nomerlar bilan gaplashinglar. Sizlarda ham shunaqa joylar bo'lsa, bemalol qanaqa sotishni bilmay o'tirgan bo'lsanglar, boshingizni qichib tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. O'zbekim uylari komandamdan borib, sotilguncha reklama qilib beryapman. 5 sotli yer, prami egasidan o'rtakash makler qara aralashmagani uchun juda arzon. Startvi narxini 20 mingdan so'ralyapti. Katta ko'cha zo'r. Shunday Ibn Sino bozorga shotdan 700-800 metr. Kiringlar, gaplashinglar pastdagi nomerlar. Egasiniki olib qolinglar. Bonusiga mana kaptarlari bor ekan, 100 ta zo'r. Zottor kaptarlarni skidka qilib bonusiga tashab ketar ekanlar. Mana xoroz 2 ta tovug'i bilan ham zottor qanaqa edi parodasi? Bir yozib qo'yasizlar. Olib qolinglar, yaqinlar. Zo'r joyda obu havosi ham zo'r, ham bu rayonlar kundan kunga oshib ketyapti. O'z fikringizni qoldirib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bir kanalimizga obuna bo'ling. Sog' bo'ling yaqinimiz.